Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Private Money kanali. Bugungi videomizda biz sizlar bilan o'tgan yili xuddi shunaqa payt trendga chiqib ketgan ikkita top sayt haqida gaplashib o'tamiz. Demak, videoni boshlashdan oldin YouTube kanalimizdagi oxirgi videomizda aytib o'tgan konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz. Buning uchun videomiz silkasini kopirovat qilib, biz randomniy programmamizga o'tamiz. Mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz silkasini joylaymiz va fetish tugmasini bosamiz. Endi bu yerdan ko'nchin tugmasini bossak, bizga kommentariyalarimizni zagruzka qilib chiqarib beradi va hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizdan 50 rubl yutib oladi. Buning uchun Pika Winner tugmasini ustiga bir marta bosamiz va ko'rib turganingizdek, bizani bugungi konkursimiz g'olibi Champions Liga degan obunachimiz bo'ldilar. Omad deb yozgan ekanlar, rahmat. Sizni yutganingiz bilan tabriklaymiz. Yutuq olish uchun bizga Telegram orqali aloqaga chiqsangiz, biz sizga yutuqni tashlab beramiz. Demak, ko'rib turganingizdek, YouTube'da xuddi shunaqa mana videolarimni ko'rib, sarmoyasiz konkurs ishtirok etib, sizlar ham pul yutuqlarni yutmoqchi bo'lsanglar, xuddi shu ko'rib turgan videolarda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar kanalimizga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariy yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad, biz videoga qaytamiz. Sizlar tayyor bo'lsanglar, biz videoni boshlaymiz. Mana ko'rib turganingizdek, bizning birinchi saytimiz bu hamma bilgan Chickens Farm sayti. Bu sayt hali ham ishlab, pullarni 100% to'lab beryapti. Saytga kirganimizdan keyin birinchi bo'lib xuddi shunaqa oyna ochiladi. Bu saytda qanaqa qilib pul ishlash kerakligini hamma biladi deb o'ylayman. Bu yerda ham ko'rishingiz mumkin, hamma statistikalarini chiqarib qo'ygan. Sayt ishlayotganiga 3198 kun bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, 7 yildan oshuv bu sayt bizga ishlab, haligacha pullarni 100% to'lab kelyapti. Sayt interfeysi xuddi shunaqa yengil uchun bemalol mana pastga tushib ko'rib olishingiz mumkin, qanaqa qilib pul ishlanish mumkinligini. Ya'ni bunaqa saytlar ko'p yilim uni saytlar trendga chiqib ketgandi va eng trenddagilari Mashi Chickens Farm ham bo'lgan. Demak, saytdan yangi registratsiyadan o'tsa 5000 serebro bonus beriladi. Haligacha saytdan registratsiyadan o'tish uchun registratsiya tugmasining ustiga bir marta bosamiz va xuddi shunaqa oyna ochiladi. Bu yoqqa email pochtamizni yozib, продолжить tugmasini bosamiz, parol yozib, продолжить tugmasini bosib, xuddi shu tariqa biz bu saytdan osongina registratsiyadan o'tib olishimiz mumkin. Men hozir o'zim profilimga kirib, sayt haqida kengroq tushuncha beraman. Mana ko'rib turganingizdek, saytdan registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi. Sayt interfeysi xuddi shundan iborat. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, men bu saytdan 11700 rubl yechib o'tganman. Hamma statistikalarni ko'rib borishingiz mumkin. Xolosinglar, bu saytda mana birja Serebro bo'limi ham bor, hamma biladi. Bu saytda cash point bor. Men bu saytga 500 rubl sarmoya kiritganman va yana 4500 rubl sarmoya kiritsam, menga xuddi shu birja Serebro bo'limi ochiladi. Bu orqali men bu saytdan har 24 soatda kirib, cash point sotib olishim mumkin. Demak, pastda igri, yezdinemli bonus bo'limlari bor. Bemalol kirib, mana bu yerdan bonus olishingiz mumkin. Igri bo'limi orqali o'yin o'ynab, yana pul ishlashingiz mumkin. Ikki xil o'yini bor, bemalol o'zingizlar kirib tanish olsangizlar bo'ladi. Popolnit, zakazat, viplatu bo'limlari bor, bemalol ko'rishingiz mumkin. Xolosinglar, mana zadaniya bo'limi orqali yana zadaniyalar bajarib, sarmoyasiz bu saytdan serebrolar ishlab borishingiz mumkin. Bu serebroga biz nima qilamiz deylar, mana kupit petitsiya bo'limiga o'tib, biz har xil tovuqlarni sotib olishimiz mumkin. Demak, ko'rib turganingizdek, 6 xilmi, 5 xil tovug'i bor. Bu yerda statistikalarini chiqarib qo'ygan, necha pulga sotib olasizlar, kuniga qancha prebil beradi, ya'ni soatiga. Xuddi shu yonidan sizlar statistikasini ko'rib olishingiz mumkin. 180 ming serebro ekan, soatiga bizga 16200 yaits berar ekan. Demak, biz buni qanaqa qilib ishlagan pullarni yig'ib olamiz deylar, teparoqqa chiqib, mana skladiyets bo'limiga o'tishimiz kerak. Xuddi shu bo'lim orqali bizga bu tovuqlar pullarni yig'ib berib turadi, ya'ni tuxumlarni berib turadi. Biz yig'ib olish uchun mana atnisitna sklad tugmasining ustiga bir marta bosishimiz kerak va sirasi bizani pulimiz skladga o'tadi, ya'ni rinok bo'lim orqali biz buni sotib olsak bo'ladi. Bu yerda ko'rib turganingizdek, 70% balans для покупки, 30% balans для вывода balansimizga o'tadi. Ya'ni 100 yet 1 serebroga to'g'ri kelar ekan. Продать tugmasini bosamiz, ya'ni boyagidek skladda yig'ib olganimizdan keyin продать tugmasini bosib, biz 70-30 balanslarimizga pullarimizni o'tkazib olishimiz mumkin. Обменник bo'limi orqali biz на выводдагы pulimizni для покупки ga o'tkazishimiz mumkin. Xuddi shunaqa qilib обмен qilishimiz mumkin. Plus 20% beradi. Birja serebro bo'limini ko'rsatib o'tdim, zadaniya bo'limini ham ko'rsatib o'tdim. Xolosinglar, mana konkurs referral bo'limi bor, vash referral, ya'ni saytga do'stingizlar chaqirib pul ishlashingiz mumkin. Пополнить баланс bo'limi orqali sizlar plus 350% gacha bonus olishingiz mumkin. Bu yerda sizlar summani yozib o'tishingiz kerak. Ya'ni 1 rubl 100 serebroga to'g'ri kelar ekan. Ya'ni 1000 rubl to'ldirsangiz, balansingizga 4500 rubl bo'lib kelib tushadi. Ya'ni 1000 rubl o'zingizlarniki plus 350% bo'lib qo'shiladi. Pastda sponsorlarni ko'rishingiz mumkin. Payer har xil kartalar orqali biz saytga sarmoya kiritsak bo'ladi va eng pastda kriptovalyutni hamyonlarni ham ko'rishingiz mumkin. Bizga eng ma'quli har doimgidek payer bo'ladi. Endi pullarni qanaqa qilib yechamiz desangiz, mana zakazat viplatu bo'limiga o'tishingiz kerak. Xuddi shu bo'lim orqali sizlar pulingizni yechishingiz mumkin. Mana mana istoriyamni o'zingizlar ko'rib borsangizlar bo'ladi. Ya'ni balansingizda qancha cash point borligini mana mana shu to'r burchak sizlarda yopib o'tiradi. Mana shunaqa uzun liniya turgan bo'ladi. Shuni bosib, balansingizda qancha cash point borligini ko'rishingiz mumkin. Payer, Kiwi, Karta, kriptovalyutalarga biz pul yetsak bo'ladi. Biz payerga pul yechamiz. Pul yetish uchun mana bu yoqqa payer hamyonimizni yozib qoldirishimiz kerak va pastdan summani yozib o'tamiz. Ya'ni balansimizda
shuncha cash point bor ekan, summani yozganimizdan keyin zakazat tugmasini ustiga bir marta bossak, mana vyplata uspeshno prinyat va obrabotka degan yozuv chiqdi va bizga yetgan pullar obrabotkaga ketdi. Uzoqi 1-2 soatlarning ichida bu sayt bizga pullarni to'lab beradi. Endi biz ikkinchi saytimizga o'tamiz. Mana ko'rib turganingizdek, bizning ikkinchi saytimiz bu Richbird sayti. Bu saytni ham hamma biladi. Men o'tgan yili bu sayt haqida ko'p video obzorlar qilib chiqarganman va bu yerda ko'rishingiz mumkin, shu vaqtgacha bu saytdan 23 ming rubl yetib o'tganman. Bu yerda yana statistikalarni ko'rishingiz mumkin. Bu saytda ham xuddi bundan oldingi Chicken Farm saytiga o'xshab pul ishlanadi. Yezdinimni bonus, admin, birja serebro bo'limlari ham bor. Bu saytda ham xuddi shunaqa 5 ming rubl yakundan ko'proq pul kiritsangiz, sizlarga birja cash point bo'limi ochiladi. Bu saytda bo'limlar kamroq, bemalol osongina chumosanglar bo'ladi. Xuddi shunaqa kupetits bo'limiga o'tib biz qushlar sotib olishimiz mumkin va qushlarimiz ishlagan pullarni skladiyets bo'limiga o'tib yig'ib olamiz. Yig'ib olganimizdan keyin har doimgidek mana rinok bo'limiga o'tib, ya'ni prodaja bo'limiga o'tib biz sotishimiz mumkin. Bu saytda ham xuddi shunaqa 70 ga 30 biz ishlashimiz mumkin. Demak, ko'rib turganingizdek, bu sayt ishlayotganiga 3266 kun bo'ldi. Ya'ni bu sayt ham bizga 7-8 yildan beri ishlab, haligacha 100% to'lab kelyapti. Paponit balans bo'limi orqali har doimgidek biz 350% gacha bonus olishimiz mumkin. Masalan, 1000 rubl kiritsak, balansimizga 4,5 ming rubl bo'lib keladi va bu yerda yana har xil qushlar beradi bizga kattaroq summa sarmoya kiritganimiz uchun. Pastda sposplarni ko'rishingiz mumkin, qanaqa hamyon orqali va kriptovalyuta hamyon orqali sarmoya kiritsak bo'ladi. Bizga har doimgidek payer eng ma'qul. Endi bu saytga ham sizlar do'stingizlarni chaqirib pul ishlashingiz mumkin. Abme hamma bo'limlarini tushuntirib o'tdim. Pul yechish uchun mana Dila Vivida bo'limini ustiga bir marta bosamiz. Bu saytda ham xuddi shunaqa payer va Kiwi ga pul yecha olamiz. Bilasizlar, hozir Kiwi O'zbekistonda bloklangan, O'zbekistonda emas, butun dunyoda bloklangan. Hozir Kiwi ishlamayapti. Biz har doimgidek payer ga pul yechishimiz mumkin. Mana pastda istoriyalarni ko'rib borishingiz mumkin. Pul yetsam har doim skrinshotlarini men Telegram kanalimga tashlab boraman, hozir sizlarga yana ko'rsatib o'taman. Bu saytda ham xuddi shunaqa, men to'r burchagini bosib balansingizda qancha cash point borligini ko'rishingiz mumkin. Pul yetish uchun birinchi qatorga biz payer hammani yozamiz va pastdan summani yozib o'tishimiz kerak. Balansimizdagi hammasini yozib, ya'ni cash pointimizni hammasini yozib, zakazat tugmasini ustiga bir marta bosamiz va bizga ko'rib turganingizdek success vuplatchina degan yozuv chiqardi. Mana ko'rishingiz mumkin, vuplata va obrabotka yozuvi turibdi. Ya'ni Chicken Farm saytidan 1800, bu saytdan 1450 rubl yetib o'tdi. Obshiy hisoblasak 3250 rubl yetib o'tdi. Xuddi shu tariqa saytlar pul to'lab berishi bilan men skrinshotlarni Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Telegram kanalimga o'tib ko'rib olishingiz mumkin. Haligacha bu ikkita sayt 100% to'lab beradi, lekin ko'rib turganingizdek cash point bor. Xolasangiz sizlar ham kirib pul ishlashingiz mumkin, xolamasangiz yo'q, buni hammasi o'zingizga bog'liq. Mana ko'rib turganingizdek, bugungi videoyimiz shulardan iborat edi. Agar kimga bu saytlar qiziq bo'lsa, saytlar silkasi opisaniyada va zakreplyonniy kommentariyada bo'ladi. O'tib sizlar ham bemalol pul ishlashingiz mumkin. Demak, videoni boshda aytib o'tganimdek, bu videoda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar kanalimizga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariya yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.